Kelasan, bolam, kelasan. Onalarning ko'z yoshi-yu yorlarning ohu vohi, samoni izg'igan qora bulutlar zulmati. Inson uchun aziz va qadrli bo'lgan ona zamin. Bu yerlar tinchligi va muhofazasi uchun necha minglab ota-bobolarimiz janggohlar kezishgan, qonlari to'kilgan. Endi bu zamin dorilamon kunlar timsoli. Ular uchun qancha rahmat aytsak, qancha hurmat bajo aylasak, shuncha kam. Yer, siz asragan zamin, biz uni qadrlaymiz.